da faqatgina ayollar yig'ilgan deb o'ylayman. Chunki bugun biz sizlar bilan ayollarga mos texnikalar, ayollarga oid mashqlar, ayollarga oid расстановка, ichlaringizda расстановка nimaligini bilganlar bo'lsa, bugun o'zlaringizni qanchalik ayol ekanligingizni tekshirib ko'radigan vaqt keldi. Bugun o'zlaringizni tekshirib ko'rasizlar qay darajada, ya'ni buni sizlar qilasizlar. Bilasizlarmi, bugun kimni oldiga borsalaringiz sizlarga sizni qay darajada ayol ekanligingizni aytib berishadi. Tushunyapsizlarmi? Boshqa odam aytib beradi, tashqaridan qarab. Bu unchalik ishonarli emas. Qachon ishonarli bo'ladi? Qachon biz o'zimizni qanchalik ayol ekanligimizni ko'ra olsak. Juda ko'p psixologlar bor, psixiatrlar bor. Juda ko'p ezoterik mashqlar, ezoterik darsliklar bor. Masalan, ularni oldiga borsalaringiz, ular sizni qanchalik ayol ekanligingizni aytib berishadi. Lekin sizni asl qanchalik ayol ekanligingizni faqat siz o'zingizgina bila olasiz va o'zingizgina ko'ra olasiz. Tushunarlimi? Bugun men sizlarga ajoyib mashqlar beraman va bu mashqlar orqali siz o'zingizni, kimligingizni, qaysi o'rindaligingizni, qaysi arxetipga bog'liq ekanligingizni, ya'ni holatingiz, hozirgi holatingiz, qaysi ayol turiga bog'liq ekanligingizni hammasini o'z ko'zingiz bilan ko'rasiz, o'z hissiyotlaringiz bilan his qilasiz va o'zingiz tushunib yetasiz. Bugungi darslik ajoyib darslik. Erkak psixologlari ham ko'rsa bo'ladimi? Yo'q, chunki bugungi darslik ayollar uchun, mashqlar ham ayollar uchun, chunki bugungi texnikalarda ayollik energiyasini ishlatamiz. Agar erkaklar ko'rsa, u holda erkaklar o'zini ayollik energiyasini oshirishadi. Har bir insonda ayol va erkak bo'ladi. Har bir tanada ayol energiyasi va erkak energiyasi bo'ladi. Bugungi mashqlarni erkak psixologlar ko'rsa, ular qilsa, ular o'zini ayollik energiyasiga e'tibor qaratgan bo'ladi va ayollik energiyasini oshirgan bo'ladi. Shu holda muvozanat buziladi. Ya'ni erkakda har doim erkak energiyasi balandroq bo'lishi kerak, ayolda ayol energiyasi balandroq bo'lishi kerak. 80 ga 20 prinsip Pareto. Eshitgan bo'lsalaringiz kerak, 80 ga 20. Erkak kishida 80% erkak energiyasi, 20% ayol energiyasi. Ayol kishida 80% ayol energiyasi, 20% erkak energiyasi bo'lsa, juda ham a'lo bo'ladi. Shuning uchun erkak bu erkak, ayol bu ayol. Menda ham ko'rinmay qolmadi, ovoz ham yo'q. Kimda ovoz yo'q bo'lsa, qaytib chiqib, qaytib kiringlar. Bo'lishi mumkin emas, chunki webinar xona ko'rib turganingizdek juda ham yaxshi. Shuning uchun internetlaringiz agar past bo'lsa, u holda ko'rinmasligi mumkin. Lekin hammaga ko'rinadi. Hammaga ko'rinadi. Shuning uchun juda ajoyibsiz. Men sizni YouTube'da juda qiziqib ko'rganimda, sizni gruppangiz borligini bilmagan edim. Kecha tasodifan ko'rib, juda xursandman. Boringizga shukr. Juda zo'r ko'rinyapti. Molodsi. Endi iltimos, menga sizlarni yordamingiz kerak. Bizni uzumman o'zbek xalqimiz, o'zim ham o'zbekman. O'zbek xalqi har doim yordamga tayyor, har doim yordam berishga birinchilardan. Shuning uchun men sizlarga iltimos bilan murojaat qilaman hozir. Har biringiz o'zingizni, ismingizni yozsalaringiz, sizlar bilan tanishib olsak. Har biringiz o'z ismingizni yozing. Men Taliya Xalabaman. Sizlarchi, shu tarzda sizlar bilan hozir ajoyib tanishamiz va o'rtada chiroyli kontakt keltiramiz. Shuning uchun ism familiyalaringizni yozinglar, iltimos. Juda zo'r ko'rinyapti-da, molodsi. Ism familiyalaringizni yozinglar, iltimos. Menda hammasi zo'r.
Assalomu alaykum. Men sizni juda ham yoqtiraman, yaxshi ko'raman, Talihxon. Sizga savolim bor. Bugun savollarga javob berish kechroq bo'lishi mumkin, chunki hozir savollarga javob berilmaydi. Bor yo'q 1,5 soat vaqtimiz bor va men mana shu 1,5 soat vaqtda barchangizni hurmat qilgan holda sizlarga ko'proq ma'lumot va ko'proq darslik bergim kelyapti. Agar men hozir bitta odamni savoliga javob bersam, qolganlari ham shaxsiy savollar bilan murojaat qilishadi va men darslik qolib sizlar bilan savollarga javob berishga o'tib ketaman. Agar sizni savolingiz bo'lsa, mana shu bugun ayollarga, ayollik energiyasiga xos savollaringiz bo'lsa, shu bugun barcha savollaringizni shu darslikning o'zida javobini olasizlar. Hamma o'z savoliga javob oladi. Shaxsiy savollarga javob berish bu ko'p vaqt talab qiladi va 1,5 soat vaqt tugab qoladi va men sizlarga asosiy kerak bo'lgan darsliklarni bera olmay qolaman. Chunki bugun men sizlar uchun ajoyib prezentatsiya, ajoyib darslik yaratganman. Psixologiya, ezoterika va hattoki juda ham chuqur bilimlarni bermoqchiman. Ajoyib texnikalarni bermoqchiman. Rastanovka. Bugun juda ham zich darslik bor. Shuning uchun men harakat qilyapmanki, qancha ham ko'proq vaqtni qisqartirib sizlarga ko'proq ma'lumot berishga harakat qilyapman. Ertaga ham juda ajoyib darsimiz bor, chunki ertaga ham ajoyib texnikalar tayyorlab qo'yganman. Ertaga ham ajoyib rastanovka bo'ladi. Rastanovka degani bu psixologik tomondan o'zingizga bo'lgan munosabatlarni tekshirish hisoblanadi. Bu ko'proq psixologiyaga oid. Bugungi rastanovka Jung rastanovkalaridan biri hisoblanadi. Ertaga Freud rastanovkalaridan biri sizlarga beriladi. Va undan tashqari bilasizlar, men o'zi asl ezoterikman, parapsixologman, undan keyin psixologman. Psixologiyani yaxshi ko'raman, psixologiyaga qiziqaman, lekin undan oldin men energiya bilan ishlaydigan insonman. Shuning uchun bugun sizlar ayollik energiyalaringizni tekshirib ko'rasizlar. Qanchalik ayol ekanligingizni o'zingiz ko'rasizlar. Faqat siz ko'ra olasiz bu narsani va o'zingizni qay darajada ekanligingizni tushunib yetgan holda qaysi tomonga o'zgarishingiz mumkin ekanligini tushunib yetasizlar. Men Manzura Maftuna. Molodzi, katta rahmat azizlarim. Nasiba Mamanova. Molodzi, Mahliyoma. Katta rahmat. Ziyodaxon, Muxtorova Barno, Dilbar, Nilufar Giyazova, Mohiti, Sobirova Muyassar, Gavhar, Marhabo Halikova, Sanobar Ikramova, Assalomu alaykum, Halima Quldoshova, Xushnida Uzokova, Molodzi Maftuna, Shayra, Molodzi O'rmonova Zohida, Elnora, Gulnoza Kamiljonova, Mohira Saydullayeva, Abdumalikova Nilufar, Maftuna, Mehrimso Bazarbayeva, Molodzi. Hammaga salom. Rubi Morales. Juda chiroyli ism ekan. Fozilxon. Fozilxon bu yerda faqatgina ayollar shuning uchun o'zingizni ayollik energiyangizni oshirishni sizga maslahat bermayman. Bu yerda faqat ayollarni qoldiramiz. Hakimova Maftuna. Alimova Gulchahor. Dilorom Sharopova. Nafisa. Nodira. Shohida. Shahlo. Iroda. Xumorova. Xumora Azamova, Molodzi, Molodzi, ko'rinishi zo'r, Norbekova Yulduz, Molodzi, Molodzi, Muhabbat, Gulnoza, Salom opa, men Ilhom. Ilhom, iltimos, bu yerdan chiqib keting, chunki bugun faqat ayollar uchun. Nigina, Молодцы. Молодцы. Батырова Халима. Шахмалса, Абдулаева Фируса. Аджоайеп. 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 Ким? Агар... Kimda hech narsa chiqmaydigan bo'lsa, u holda chiqib ketib, qaytib kiringlar, chunki internetlaring past bo'lishi mumkin. Telefonlaringizni bir marotaba o'chirasizlar, o'chirib qayta yoqasiz, shunda internet ko'tariladi va qaytib kira olasiz, bemalol kira olasiz. Kelinglar, hozir hamma narsani boshlashdan oldin men sizlar bilan ajoyib bir texnika qilamiz. Agar tayyor bo'lsalaring, barchaga
Korunum tuttu mu? Dostum, dostum. Hama gedoske korunup durgan bolsa birinchi biz sizlarga hozir bir ajoyib rastanovkani qilamiz va men sizlarga bu rastanovkani nima ekanligini keyin javobini aytaman. Lekin hozir biz birgalikda hammamiz bu rastanovkani qilamiz. Hamaga ko'rinayotgan bo'lsa, men boshladim. Sizlar esa faqatgina kuzatasizlar va undan keyin o'zlaringizni daftarchalaringiz orqali chizasizlar. Sizlar ham hozir men chizgan narsalarni. Men 3 ta shaka chizaman. Odamcha. Xohlang, faqatgina dumaloq chizing. Xohlang, uchburchak qiling. 3 ta odam. Agar sizlarning hozir yonlaringizda ruchka bo'lsa, daftar varoq bo'lsa, albatta birgalikda chizinglar, chunki biz hozir sizlar bilan bu ajoyib rastanovkani qilib, ko'p savollaringizga javob olasizlar. Ko'rinyapti? Uchta odamcha dedik. Uchta odamcha. O'zlaringizga e'tibor beringlar. 1 2 3 Hammaga ko'rinib turibdi. Bu 1 Bu 2 Bu 3. Hammaga ko'rinmadimi? Молодцы. Ko'rinmadi. Да, сал. Internetlaringizni o'chirib, boshqa talab chiqinglar. Da, yaxshi, yaxshi. Malasi. 3 ta odam. Birinchisiga hozir men birinchisiga qo'limni qo'yaman. Birinchi rasmga men qo'limni qo'yaman. Sizlar ko'zlaringizni yumasizlar. E'tiborni o'zingizga qaratasiz. O'zingizni bo'sh qo'ygan holda hamma javob o'zimizning ichimizda. Mana bu yerda javoblar. Qachonki siz o'z ichingizga kirsangiz, o'z energiyangiz bilan bog'lansangiz, hamma savollarga javoblarni topasizlar. Shuning uchun men hozir birinchi rasmga qo'limni qo'yaman. Sizlar ko'zlaringizni yumasizlar va bu rasm nima his qilayotganligini menga gruppaga yozasizlar. Ya'ni qanaqa his ichingizdan kelyapti? Xursandchilikmi? Yoki bo'lmasam, yaxshi emas holatni sezyapsizlarmi? Yoki bo'lmasam, shuhlikmi? Qayg'umi? Ishlaringizga e'tiborni qaratgan holda nima sezayotganligingizni gruppaga yozasizlar. Men qo'limni qo'yaman. Sizlar ko'zlaringizni yumasizlar. O'zingizni bo'sh qo'ygan holda e'tiborni o'zingizga qaratasizlar. Nima sezayotganligingizni bilasizlar. Birinchi nomerda nima his qildilaringiz, qanaqa hissiyot his qildingiz birinchi nomerda. Malatsi. İkinci nomer. İkinci nomerda. Sakinlik mayisi. Qo'rquv. Ikkilanish qayg'u malatsi. Mehribonlik. Sakinlik. Qayg'u qo'rquv. Malatsi. Alam. Hozir
ajoyib narsani tushunib yetasizlar, o'zlaringiz tushunib yetasizlar, chunki hozir sizlar his qilgan narsa hammasi bu siz. Lekin qay holatdaligingizni hozir tushuntirib beraman. Mehribonlik. Yig'lagim keldi. Malatsi. Charchash. Xursandchilik. Malatsi. Quvonch. Malatsi. Endi ikkinchisiga qo'limni qo'yaman. Ikkinchiga qo'limni qo'yaman. Ko'zlaringizni yumasiz. E'tiborni ichingizga qaratasiz. Nima his qilgan bo'lsangiz, ikki nomerda nima his qilgan bo'lsangiz, yozib qo'ying. Ikki nomerda nima his qildingiz? Yig'ladim keldi. Sokinlik, go'zallik, malatsi, hayajon. Bezovtalik, hech narsa, omad, jimjitlik. Malatsi, o'zingizni bo'sh qo'ying, faqatgina o'zingizni bo'sh qo'ying. Qop-qorong'ulik, qo'rquv, hech nima, xotirjamlik, jimjitlik. Endi uchinchisi. Uchinchiga qo'limni qo'yaman. Qo'limni qo'yaman, siz uchinchi odamchani tasavvur qilasiz, ko'zingizni yumasiz va ichki hissiyotlaringizga e'tibor berasiz. Nima his qildingiz? Malatsi. Xursandchilik, tushunarsiz hissiyot. Malatsi. Demak, hissiyotlarni tushunib yetdik. Birdan nima his qildik? Ikkidan nima his qildik? Uchdan nima his qildik? Birdan. Endi esa qo'limni qo'yaman. Siz protsent berasiz. Protsent. Misoliga 10% yoki 20%. Uchala insondagi o'rta foiz 100% bo'linishi kerak. 100%, ya'ni 100%ni uchga bo'lishingiz kerak. 100ni. 100ni uchga bo'lishingiz kerak. 100ni uchga bo'lasiz. 100ni uchga bo'lganda to'g'ri kelgandek bo'lmaymiz, ya'ni ichimizga e'tibor qaratgan holda bo'lamiz. 100ni uchga. Demak, birinchisiga ichingizga quloq solasiz. Qancha protsent bermoqchisiz? Necha foiz bermoqchisiz? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 yoki 100. Birga qancha berasiz? Ikkiga qancha beramiz? Ikkiga. Va uchga qancha berasiz? Birga, ikkiga, uchga.
Молодцы. Молодцы. Демек, если подлариңіз толымы, бірге қанша бердіңіз, икеге қанша бердіңіз, үшке қанша бердіңіз. Бірінші, ішке, ішке қысиятыңызге қазір, етібар қаратасыз да, бір, иккеге, қанықа мұнасабатта, икке, үшке қанықа мұнасабатта, үш, бір білан иккеге қанықа мұнасабатта. Өзіңізіні ішкі сиятыңызге етібал қаратын. Бір, бұй келасыға қанақа мұнасабатты. Бұй келасы бірге нұспатан қанақа мұнасабатты. Икке, бұй келасыға қанақа мұнасабатты. Нұмады бұй дейсіз. Бір ұттыз, икке қырқ. Үч ұттыз. Ортача. Бір-біріге қаршы. Енді өзләріңіз қақыда әжайып сұрыны білмақшы мұсыз? Өзләріңіз қақыңызда әжайып сұрыны білмақшы мұсыз? Келіңлер, мен сізлерге енді бұл сұрыны айтып қой қолым. Бірінші, рағамдаге ішкі көрдәк. Қысча. İkinci rakamdaki otağını, yani uçalası hem bizde, bitti insandı. İkincisi otağına rolü. Üçüncüsü ulgaygan insan rolü. Razılar mı her bir insanda uçta adam var. Gudek, kısca, yaş kısca. Yaş kısca, hud argımcakta uça degen deyip oladı. Yani İsteyman, istemiyman, xohlayman, xohlamayman, qilayman, qilmayman. Çünkü o yaş bola. Yaş bola gel, hazır ovqat yegisi keladi, 5 minutdan keyin ovqat yegisi kelmaydi. Hazır o'ynagisi keladi, 1 kundan keyin o'ynagisi kelmaydi. Bilasizmi, ayol aytadi, men ertadan boshlab fitness klubga boraman, dedi. Men fitness klubga borib, tanamni chiroyli qaddi-qomatimni keltiraman, dedi. Ertasi kuni bo'ladi, ertalab, bormayman, erimayapman, bormayman, dedi. Arg'umchoq. Qilaman, qilmayman. Qilaman, qilmayman. Xohlayman, xohlamayman. Sevgi muhabbatda bu toifadagi odamlar ajoyib bo'lishadi. Bo'ldi, men bu erimni xohlamayman, men ajrashaman. Ozgina ketib qoladi. Voy, baribir erim yaxshi edi, deydi, qaytib keladi. Bo'ldi, men bugun ajrashaman, dedi, ketadi-da. Birpasdan keyin yana o'ziga keladi, ha, mayli, bolalarim bor, u qaytib keladi. Godak obrazı. Qancha foiz bor ekansiz da shu obraz? Necha foiz bor ekan? Necha foiz godak ekansiz hayotda? Qancha foiz qo'ydilaringiz birga? Internetda yaxshi bo'lmaganlar qaytib chiqib kirishi mumkin. Ya'ni necha foiz godak ekanligingizni 20 foiz godak. Malatsi. 50 foiz go'dak. Endi o'zingizga e'tibor qarating. Har kuni kunligingizga e'tibor qarating. Sizda bormi shunaqa holat? Istayman, istamayman, nima istashimni bilmayman. Bugun marojni xohlayman, ertaga to'rt xohlayman. Yo'q, xohlamayman. Bugun turmushga chiqishni xohlayman, ertaga turmushga chiqishni xohlamayman. Malatsi. Ikkinchi. Ota-ona. İkinci, ota-ona. Ota-ona. Qanaqa bo'ladi ota-ona? Bizning ichimizda ota-ona yashaydi. Ya'ni, mening ichimda balkim, men o'zim haqimda hozir aytmayapman, misol. Mening ichimda balkim ota-ona yashar, ya'ni men ishga borgim kelmayapti, oyoqlarim og'rib yotibdi, oyog'im og'riyapti, mazam yo'q, lekin ishga borish kerak, ishga bormasa bo'lmaydi. Tarbiya uchun. Ya'ni ota-ona timsoli kuchli. Qilgim kelmayapti, lekin qilish kerak. Men bu ishda ishlagim kelmayapti, men bu kasbni sevmayman. Menga juda ko'p ayollar murojaat qiladi, ustoz, men bu kasbni sevmayman.
Lekin ishlashim kerak-da. O'zingiz sevgan narsani topsangiz bo'lmaydimi? Uni topish uchun ham hali qancha qidirish kerak, hozir ishlash kerak, hozir ishlashim kerak. Bu tarbiya. Bu tarbiya. Ya'ni biz o'z xohishimizni qilmaymiz, biz ota-onamizning xohishini qilamiz va o'sha ota-ona bizda yashaydi. Qalbimizda ota-ona yashaydi. Qilishni xohlamayman, lekin qilishim kerak. O'qishni xohlamayman, lekin o'qishim kerak. Kerak. Uyqudan turadi, kerakligi uchun. Biror bir narsani qiladi, kerakligi uchun shunaqa qilinishi kerak. Necha foiz bor ekan sizda ota-ona? Ota-onaning necha foiz bor ekan? Hayotlaringizda shunaqa holat bo'lganmi? Biror bir narsani qilmoqchisiz? Bo'ldi, men bugun turmushga chiqaman, chunki vaqti keldi, yoshim 25 ga kirdi, endi men turmushga chiqishim kerak. Turmushga chiqishni xohlaysanmi? Yo, xohlamaysanmi? Yo'q, hali xohlamayman, lekin turmushga chiqishim kerak. Yo'q, men institutda o'qishni xohlamayman. 5 yil umrimni institutda ketkazishni xohlamayman, lekin institutda o'qishim kerak, chunki ma'lumot kerak odamga. Biror bir ma'lumotim bo'lishi kerak-ku, demak, men o'qishim kerak. Xohishim uchun emas, bu kerak. Bu ota-ona obrazi, ota-ona obrazi har birimizda yashaydi. Uchinchisi. O'zlaringizga e'tibor beringlar. Hayotingiz shunaqa kerak bilan hayot kechirasizmi yo xohlayman bilanmi? Qaysisizlarda ustun, kerak ustunmi? Kimda bu foiz ko'proq bo'lsa, demak u kerak bilan yashaydi. Unda kuchli obraz ota-ona ichida. Men kerak uchun yashayman. Bu kerak. Malatsiz. Mana 70% yozganlar, ular aniq bilishadi. Uchinchi. Uchinchi. Ulg'ayish obrazi. Ya'ni ulg'aygan inson obrazi. Men javobgarlikni o'z zimmamga olaman. Ya'ni men harakatlarimga 100% o'zim javobgarman. Men javobgarlikni o'z bo'ynimga olaman. Men otamdan emas, men onamdan emas, men qo'shnimdan emas, men ukamdan emas, men akamdan emas, men o'zim javobgarlikni o'z zimmamga olaman. Qanchalik ekan sizlarda bu uchinchisi? Qanchalik siz o'zingiz haqingiz, o'zingizni hayotingizda javobgarlikni o'z qo'lingizga olishga tayyorsiz? Bo'lishi kerak. Qancha bo'lishi kerak? Go'dak bo'lishimiz yaxshi. Go'dak yaxshi. Har bir qalbda 3 ta obraz bor. Aytganimdek. Go'dak, ota-ona, ulg'ayish. Bu obrazlar normal va bu har bir insonda bor. Erkakda ham bor, ayolda ham bor. Va qancha bo'lishi? Go'dak bo'lishimiz ham kerak. Go'dak bo'lmasak, o'zimizdan o'zimiz zavqlanishni bilmaymiz. Qalbimizda go'dak bo'lmasa, oddiy sovg'alardan ham xursand bo'lishni bilmaymiz. Qalbimizda go'dak bo'lmasa, shodlikni ko'ra olmaymiz. Go'dak bo'lishi kerak. Qancha bo'lishi kerak go'dak? Hammaga ko'rinyaptimi? 15% go'dak 15% bo'lishi kerak. 15%. Ota-onachi? Ota-ona bo'lishi kerak. Ota-ona bo'lmasa ham bo'lmaydi. Har birimizning qalbimizda ota-ona bo'lishi kerak. Ota-ona bo'lmasa, biz tarbiyadan chiqib ketishimiz mumkin. Ota-ona bo'lmasa qalbimizda biz o'zimiz uchun kerak bo'lgan narsaga harakat qilmasligimiz mumkin. Shuning uchun ota-ona kerak. Demak, ota-ona 20% bo'lishi kerak. 20%. Ota-ona 20%dan 25%gacha, 20-25%gacha bo'ladi. 20-25%gacha va ulg'ayish. Ulg'ayish 60-65%. Chunki agar biz ulg'ayganligimizni bilmasak, biz hech qachon hayotimizni hal qila olmaymiz.
Hech qachon hayotimizni hal qilolmaymiz. Ya'ni, bilasizlarmi, menga juda ko'p odamlar murojaat qilishadi. Sessiyalarga juda ko'p odamlar murojaat qilishadi yordamga. Men butun dunyoda o'quvchilarim bor. Men pushta tilda butun dunyoda sessiyalar o'tkazaman, chunki bu onlayn. Menga ayollar juda ko'p murojaat qiladi bitta savol bilan. Ustoz, menga yordam bering. Xo'p. Ustoz qanday yordam beradi sizlarga? Ustoz sizlarga to'g'ri yo'lni ko'rsatishi mumkin. Ustoz sizlarga maslahat berishi mumkin. Ustoz sizlarga nima qilinishi kerak, nima qilinishi kerak emas, ya'ni labirintdan chiqishlaringizni ko'rsatishi mumkin. Lekin sizlarni o'rningizga turib, sizni hayotingizni ustoz yarata olmaydi. Siz o'zingizni hayotingizni o'rningizdan turib yaratishingiz uchun siz mana bu obrazda bo'lishingiz kerak. Mana obraz. Mana shu obrazda bo'lishingiz kerak, ya'ni xohlayman, xohlamayman emas. Bu meni hayotimga, men bir narsa qilishim kerak, ya'ni xohlayman, xohlamayman baribir kerak. Shu narsa kerak. Men sevmayman bu narsani, lekin bu narsa kerak. Chunki hozir moda bo'lgan. Rossiyadan juda ko'p mijozlarim bilan ishlayman, juda ko'p Rossiyadan qilishadi. Hozir Rossiyada hamma narsa moda bo'lgan. Kurshavelda lyjada uchishim kerak, qor bo'yon, bo'ronda. $1,500 turadi borib aylanib kelish. Nimaga? Hozir moda bo'lgan, borish kerak. O'zimga mashina olishim kerak, Cayenne. Nima uchun Cayenne? Lekin hozir pulim yetmayapti-da, sud olaman, kredit olaman bankdan. Nega Cayenne? Sal arzonrog'i bo'lmaydimi? Yo'q, bo'lmaydi, chunki Cayenne hozir moda olishim kerak. Cayenne olish, o'zing Cayenne xohlayapsanmi? Cayenne puli senga qanchalik foyda bo'ladi? Qanchalik o'zingga bu kerakmi? Yo'q. U kerakligi uchun olyapsanmi sen mashinada kredit olib bankdan? Nima uchun mashina senga kerak? Bu ota-ona. Qay tomonlama siz ota-onasiz. Men shuni qilishim kerak. Xohlaymanmi, xohlamaymanmi qiziqtirmaydi. Moda bo'lgan. Uchinchisi. Men ulg'ayganman va men javobgarlikni to'laqonli o'z zimmamga olaman. Ya'ni kerak uchun emas. Men o'z hayotimga o'zim javobgarman. Kerak uchun emas. Men o'z hayotimni o'zim qo'lga olib, o'z hayotimni o'zim yo'lga solishim kerak. Ya'ni o'rnimdan tikka turib, kichkina qadamlar bilan katta natijalarga borishim kerak. O'shanda men hamma niyatlarimga va hamma maqsadlarimga yetaman. Bular ham yaxshi, lekin ko'proq bu kerak. Endi esa sizlar bilan boshqa mashqlarga o'tamiz. Men o'tirib olaman va men sizlarga ajoyib prezentatsiyamni ochishni boshlayman. Tayyormisizlar? Hammaga ko'rinyaptimi? Hammaga ko'rinyaptimi? Ha. Карл Густав Юнг. Kim bo'lgan? Ha, ha, da, da, молодцы. Карл Густав Юнг. Kim bo'lgan? Tanislami? Ishlaringizda psixologlar bormi? Chunki psixologlar Karl Gustav Jungni tanimasa, bu mumkin emas. Psixologlar Jungni tanishadi. Bo'lmasa ular psixolog bo'lmas edi. Psixologlar bormi ishlaringizda?
Psixologiyaga umuman psixologiyani o'ylab topgan odamlardan biri Karl Gustav Jung hisoblanadi. Uchta odamning nomi yo'q, bu bitta odamning nomi. Psixologiyani umuman psixologiya institutlarida beriladigan psixologiya, umuman biz bugun qiziqib, hattoki mana shu расстановкамыз ham psixologiyaga oid расстановка hisoblanadi. Bu psixologiya asoschilaridan biri hisoblanadi. Ya'ni sizlar institutlarda o'qiydigan bilimlar, sizlar qiziqqan psixologiyani asoschilaridan biri Karl Gustav Jung hisoblanadi. Boshqa asoschilar ham bor, lekin shulardan biri Karl Gustav Jung hisoblanadi. Afsuski, ko'p odamlar bilmas ekan. Bu insonning kitobini o'qisangiz ham bo'ladi, lekin bu insonning bilimlarini sizlar psixologiya kurslarida olasiz. Chunki har birta psixologiya kursining birinchi darsi Karl Gustav Jungni tanishdan boshlaydi. Chunki asoschilarini tanishdan boshlaydi. Qayerdan kelgan o'zi psixologiya? Kim o'ylab chiqargan inson stereotiplarini, arxetiplarini? Qayerdan kelgan bu narsa? Ayol o'zi kim? Erkak kim? Energiya nima? Bularni hammasini mana shu asoschilardan biri o'ylab topgan bo'ladi. Hozir sizlar ko'rib turganingizdek, Karl Gustav Jung shu psixologiyadagi ayollar va erkaklar arxetiplarini o'ylab topgan odamlardan, ya'ni o'ylab topmagan kuzatuvlari natijasida topgan odamlardan biri hisoblanadi. Ayol va erkak arxetiplari. Ayol va erkak arxetiplari, ya'ni ayol va erkak xarakteristikalari, ayol va erkak toifalari, bular hammasi ayol erkak arxetiplari deb aytiladi. Sizlar bilan bugun ayol arxetiplarini o'tamiz, chunki bizni darsligimiz o'zbekcha kitoblari borligini bilmadim. Bizni darsligimiz ayollarga bog'liq, mana psixologiya sohasiga qiziqaman. Bizni darsliklarimiz ayollarga bog'liq bo'lganligi uchun bugungi tema, shuning uchun biz ayol arxetiplarini bugun sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz. Karl Gustav Jungni ajoyib topgan arxetiplari bor. Bugun sizlar bilan shu arxetiplar bilan tanishamiz. Ayol arxetiplari. Ayol arxetiplari o'zi asli turga bo'linadi. Sizlar ko'rib turganingizdek, malika, pari, ovchi va beka. Eshitganmisiz sizlar bu arxetiplar haqida psixologlar? Bormi ishlaringizda psixologlar? Psixologsiz. Molodets. Ayol arxetiplarini bilsalaringiz kerak, to'g'rimi? Psixologlar baribir ayollar bilan ishlaydi-ku. Ayol xarakteristikasini bilsalaringiz kerak. Chunki ayol ongi bilan ishlaganda, ayolni hech bo'lmaganda arxetipini bilish kerak, hech bo'lmasa xarakteristikasini bilish kerak. Ayol kim? Qanaqa narsalardan tayyorlangan ayol? Nimadan tayyorlangan ayol o'zi? Ayol. To'rtta arxetip. Har bitta arxetipda qanaqa tomonlari bor? Chunki har bitta arxetipni tomonlari bo'ladi. Psixologlar. Har bitta arxetipni qanaqa tomonlari bor? Malika arxetipini qanaqa tomoni bor? Pari arxetipini, ovchi arxetipi, beka arxetipi tomonlarga bo'lingan, ularni tomonlari bor. Malatsi. Kim biladi? Psixologlar bilishadimi o'rtamizda? Kompyuterim bu yerda. Shuningdek, sizlarning chatlaringizni bu yerdan o'qiyapman. Qirolicha, mashuqa. Psixolog bo'lish uchun sizga murojaat qilsa bo'ladimi? Azizam, bir narsani tushunib yetishingizni sizga maslahat beraman. Psixolog institutda bitirgan bo'ladi. Agar siz institutni bitirmasangiz, 5 yil o'qimasangiz, siz psixolog bo'lmaysiz. Qolganlari hammasi soxta psixologlar.
Shuning uchun sizga maslahatim, psixolog bo'lmoqchi bo'lsangiz, u holda institutga kirib o'qing. Institutda siz psixolog bo'lasiz. Qolgan vaqtda siz psixolog bo'la olmaysiz. Chunki qolgan 5 yilda beriladigan bilim, 5 yilda beriladigan bilimni hech qachon 2-3 oyda berib bo'lmaydi. Hech qachon. Chunki inson ongi, inson organizmi bu shu darajada murakkab organizmlardan biri hisoblanadi. 2-3 oyda siz hech qanaqasiga psixolog bo'la olmaysiz. U 5 yillik o'qiydigan fan u inson organizmi. Shuning uchun men sizlarga psixolog bo'lishlaringizga bilim bera olmayman. Hech qanaqasiga. Menda 5 yillik institut yo'q. Ruhshunos sifatida bo'ladi. Ruhshunos sifatida o'qisangiz bo'ladi. Parapsixolog ruhshunos sifatida o'qisangiz bo'ladi. Unaqa sertifikat sizlarga bera olaman. Chunki bu menda o'qishlar hammasi kurslar. Shuning uchun azizlarim, Malika, Tariq va Ovchi ko'rib turganingizdek, har bir insonda, har bir ayolda 4 ta arxetip va 4 ta arxetip ikkiga bo'lingan bo'ladi. Negativ tomonlari va pozitiv tomonlari bo'ladi. Negativ tomonlarini va pozitiv tomonlarini biz sizlar bilan birgalikda hozir ko'rib chiqamiz va siz o'zingizni yana ham yaqindan tanishib olasiz o'zingiz bilan. Xo'sh. Institutda bu bilimlar berilmaydi-ku. Nega berilmaydi? Beriladi. Albatta beriladi. Men ham institutda olganman-ku bu bilimlarni. Qayerdan olganman bo'lmasam. Institutda 5 yil o'qiganda psixologiyada beriladi bu bilimlar. Demak, davom etamiz. Malika. Malika o'zi kim? Malika kichkina xonim. Malika merosxo'r ayol. Malika bu talaba har doim o'qishga yaxshi ko'radi, o'ta qiziquvchan, har doim yangi bilimlarga qiziqadi mana sizlarga o'xshab. Ruhshunoslik, psixologiya deyapsizlar. Bular malikalar. Malika ota-onasining qizi. U ko'proq ota-onasi qoidalari bilan yashaydi. Ikkinchi arxetipga qarashli, ikkinchi toifaga qarashli bo'ladi ko'proq ota-onasi. Ya'ni ota-onasining qoidasi bilan yashaydi, ota-onasini sevadi. Malikalarini o'z fikri bo'lmaydi. Ular ko'proq ota-onasining fikri bilan yashaydi. Ya'ni shunaqa qilinishi kerak, demak men shundan qilaman. Bu bo'lishi kerak, demak shu narsa bo'ladi. O'z fikriga ega emas. Ota-onasi fikri bilan yashaydi. Javobgarligi ham yo'q, javobgarlikni his qilmaydi. Umuman javobgarlikni his qilmaydi, chunki malikaning o'rniga boshqalar javobgar bo'lishi kerak. Yosh xonim har doim o'ziga yordam bera oladigan odamlarni qidiradi va o'sha odamlarni topa oladi malikaga. Har doim yordam kerak. Malika o'zi hech narsani qilishni qilmaydi. Har doim u uchun hamma narsa qiladigan odamlar o'zidan o'zi topiladi. Chunki ular xuddi yosh qizchalarga o'xshagan bo'lishadi. Ular kelajakda ota-onalari kabi bo'lishni xohlashadi, oila qurishni xohlashadi, ideal ona bo'lishga harakat qilishadi va ko'p kitob o'qishadi, o'z ustidan ishlashadi, ko'proq emotsional hissiyotlarga boy kinolarni ko'rishadi, ya'ni hind kinofilmlari, o'zbek oilalarida turkiy kinolar, mana bilasizlar, hozir turkcha kinolar ham bor, emotsional hissiyotlarga boy, yig'lab o'tiradigan kinolar. Romantikani sevishadi, melodramaga qiziqishadi va mehrga, e'tiborga muhtoj bo'lishadi. Shuning uchun ular ko'proq boshqa odamlarga foyda keltirishni yaxshi ko'rishadi va boshqa odamlarga yordam berishni yaxshi ko'radi. Malikalar ko'proq o'qituvchi, doktor kasblarini tanlashadi. Ajoyib sodda bo'lishadi va shahzoda, oq otda shahzodasini qidiradi hatto. Ular malikalar bo'ladi. Ularning ajoyib e'tiqodi bo'ladi, ishonchi, kuchli ishonchi bo'ladi. Butun koinot menga kerak bo'lgan narsani hammasini menga beradi. Ya'ni koinot menga kerak bo'lgan narsalarni hammasini menga yetkazdirib beradi va tabiiyki, o'z ishonchiga, o'z e'tiqodiga oid hamma narsani hayotlariga tezda jalb qilib olishadi. Bular malikalar hisoblanishadi. Malikalarga malikalarni qarama-qarshi
jins vakillari yaxshi ko'rishadi erkaklar va malikalarga uylanishni orzu qilishadi, chunki malikalar gapga kiradigan bo'ladi. Chunki ular ota-onasini gapiga kirib yurgan qizlar bo'ladi. Va negativ tomoni ham bor, lekin malikani. Ko'pincha erkaklar malikaga uylanishadi va bir yildan keyin malika bo'lmay qoladi. Kechimasa erkaklar yo'q, erkaklar bo'lganda hozir bu savolimga javob berishar edi. Malikani sevib, malikaga uylanib, bir yildan keyin malika boshqa tomonga o'tib qoladi. O'tib qolishi mumkin. Chunki malikaning negativ tomoni ham bor. Hamma narsa bizning o'zimizga bog'liq, negativda bor. Mana detektiv sevaman. Va malikaning negativ tomoni. Qo'pol qilib aytganda, bu malikalar, bular ham malikalar hisoblanadi. Bu malikalarga hayotda omad kulib boqmagan. Ya'ni ular omad kulib boqqan oilalarda tug'ilmagan bo'lishadi, lekin ular ham o'zicha o'zligicha malika bo'ladi. Ya'ni ko'proq qayerdadir kitob o'qib qolgan, qayerdadir qaysi bir bilimga ega bo'lgan malikalar bo'ladi. Yoki bo'lmasa, haqiqatan ham yaxshi malika oradan vaqt o'tib negativ tomonga o'zgarishi mumkin, lekin aslida malikaning negativ tomonlari ham bor. Ular ota-onalarini sevishadi, lekin ota-onasini aytganini teskarisini qilib turishadi. Ota-onasiga qarshi borishadi. Bular ham o'sha o'ziga to'q oilani farzandlari, lekin ota-onalarining xohishlariga, ota-onalarini iltimoslariga itoat qilishmaydi deb tepa teskarisini qilib turishadi. Bular ham o'sha malikalar. O'ja, qaysar, hammani o'ziga bo'ysundirishni istaydi. Turmushda o'zini qirolini topishni istaydi. Lekin bunaqa ayollar ko'proq kuchsiz erkaklarga duch kelishadi. Va bu ayollarning yonida ko'proq kuchsiz erkaklar bo'ladi. Sababi bitta oilada ikkita qirol bo'lolmaydi. Ayol qirolicha bo'lsa, er kuchsiz bo'ladi. Er qirol bo'lsa, ayol kuchsiz bo'ladi. Ayol malika bo'lishi kerak. Chunki malika itoat qo'y bo'ladi. Shuning uchun negativ tomoni malikani bo'ysundirishni yaxshi ko'radi. Ya'ni qarama-qarshi jins vakillaridan o'zini ustun olishni yaxshi ko'radi. Bir oilada hech qachon ikkita bir xil ustun bo'la olmaydi. To'g'rimi? Biri balandroq bo'lsa, ikkinchisi pastroq bo'lishi kerak. Xuddi shunday malikaga qirollar uylanadi. Qirolichalar esa ko'rib turganingizdek, kuchsizroq erkaklar tushadi. Chunki ular bo'ysundirishga o'rganishgan. Ularning e'tiqodi hamma menga qarzdor, hamma menga qarzi bor. Hamma menga qarzdor. Shunaqa narsa eshitganmisizlar? Kim eshitgan shunaqa narsani? Voy, menki bu. Davom etamiz sizlar bilan birga. Pari. Pari kim? Parilar kim bo'ladi? To'g'ri. Eshitganman. Malatsin. Pari ayol. Sirli ayol hisoblanadi. Bular jozibali ayollar. Ular hamisha inson ongida muhrlanib qoladigan ayollar. Pari sifat ayollar erkaklarni ilhomini keltirishni yaxshi ko'radi. Ya'ni ular erkaklar ular uchun balladalar yozishadi, she'rlar yozishadi. Ya'ni bu pari sifat ayollar uchun. Agar siz qaysi bir erkak biror bir ayol haqida masa qilib qo'shiq kuylayotganini berilib ilhom bilan anaqa qilayotgan, harakat qilayotganligini ko'rsangiz, demak, u erkakni o'sha parisi bor. Va o'sha parisiga atab u erkak ilhom bilan qo'shiq kuylaydi. Va xuddi shunday parilar erkaklarni ilhomini keltira oladigan darajadagi ayollar bo'ladi. Bular juda kuchli intuitsiya sohibalari bo'ladi. Bunday ayollar ko'proq tabiatga bog'liq bo'lishadi. Ular tabiatni juda yaxshi ko'rishadi. Gullar, yer, ular ko'proq tabiat bilan bog'liq bo'lishadi. Bu pari sifat ayollar bo'ladi. Va bunday ayollarning yonida erkaklar ulg'ayadi.
Chunki bu ayollar erkaklarni ilhomlantira oladigan darajadagi ayollar hisoblanishadi. Va bu ayolni yonida oddiy mansabdagi erkak ham yuqori mansablarga ko'tarila oladi. Chunki bu ayol o'sha erkakni yuqori mansablarga ko'tarilishi uchun o'zida energiya bera oladi va u energiyani esa bu ayol tabiatdan oladi. Biz sizlar bilan bilamiz, ayol kishi ajoyib. Ayol kishi energiya ola oladigan darajada ajoyib organizm va ayol kishi energiya bera oladigan darajada organizm. Shuning uchun agar ayol kishi energiyaga to'la bo'lsa, biz sizlar bilan hozir o'z energiyamizni ham ko'ramiz. Sizlarda bu ajoyib mashq bo'ladi sizlarga. Sizlar bu mashqni ham qilasizlar. Ya'ni o'z ayol energiyasi bor ayol shu energiyani erkak kishiga bera oladi va unday erkaklar ulg'ayadi va tabiiyki ayollarga Malibu olib berishadi, Captiva olib berishadi. Bu pari sifat ayollar hisoblanishadi. Bu ayollarning negativ tomoni ham bor. Negativ tomoni bu turdagi ayollar hukmronlikni sevadi. Hammani o'ziga bo'ysundirishni xohlaydi. O'z foydasi uchun harakat qilishadi. Nima qilsa avvalam o'z foydasi uchun qiladi. Ya'ni bu boy bo'ladi turmush o'rtog'im. Boy bo'ladi, lekin menga Malibu berish uchun boy bo'ladi. Bu men harakat qilaman, buni puli ko'p bo'ladi turmush o'rtog'im, lekin bu menga keyin xizmat qiladi. Ya'ni harakat qilib turmush o'rtog'ini ulg'aytiradi-yu, lekin turmush o'rtog'i bunga xizmat qilishi kerak. Endi kuchli erkak bunday ayollarga ko'p xizmat qila olmaydi. Kuchli erkak turib ketaveradi. Va bunday oilalarda ko'proq ajralishlar bo'ladi. O'zingizga e'tibor bering. Kim o'zini taniyapti? Men juda keyin u ayollar meni oldimga kelishadi sessiyaga. Tale ustoz, men shuncha harakat qildim turmush o'rtog'im uchun, shuncha harakat qildim. Mansablari ulg'aydi, lavozimlari ulg'aydi, puli ko'paydi, ustimga xotin oldi, meni tashlab ketdi dedi. Chunki bu hukmronlik qiladi bu ayollar. Bu ayollar hamma joyda o'zini o'ylaydi. Ya'ni demak, puliga avval manga qiladi. Bu puliga avval man olaman. Bu topadi manga Malibu beradi. Bu topadi manga Captiva beradi. Bu topadi manga Cayenne beradi. Faqat manga va manga va manga va manga va yana bir marotaba manga va bo'ysundirishga harakat qilishadi. Kuchli erkakni bo'ysundirib bo'lmaydi. Erkak bo'ysunmaydi. Aks holda u erkak bo'lmaydi. Tushunyapmizmi? Ayol dono bo'lishi kerak faqat va o'sha donolik sizda bo'lsa, siz baxtli ayol bo'lasiz. Va davom etamiz sizlar bilan birgalikda. Men pari ekanman. Malatsi, ko'rmayapti, ammo eshita olmayapman. Ko'ryapman, ammo eshita. Mendirman o'sha. Malatsi, malatsi, ajoyib. Demak, ovchi ayollar. Ovchi ayollar hamisha erkin. Ular hamisha aktiv bo'lishadi. Bilasizmi, ko'rganmisizlar shunaqa ayollarni? Har doim bir narsalar qilib yuradi. Ular aktiv hayot kechirishadi. Ular har doim energiyaga to'la bo'ladi. Ular hech qachon erkaklarga yordamga muhtoj bo'lmaydi. Ya'ni bunday ayollarga erkaklar kerak yo'q. Ular erkaklarsiz ham hayotini bemalol eplay olishadi. Ular o'z ichki hissiyotlarini ichki hissiyotlarga boy, lekin ichki emotsiyalarini, hissiyotlarini qayerda qanaqa qilib ko'rsatishni bilishadi, me'yorini bilishadi. Bu ayollar hamisha yuqori lavozimlarga intilishadi va hamisha yuqori lavozimlarda bo'lishadi, lekin bu ayollar boshqaruvchilikni yaxshi qila olishadi. Biznes ledilar. Biznes ledi, lekin bular biznes ledi bo'lgani bilan biznesda aql bilan, idrok bilan, yaxshi energiya bilan hamisha aktiv holda bizneslarini boshqaradigan ayollar hisoblanadi. Bu ayollarda bitta ajoyib e'tiqod bor. Men o'zim hamma narsani qila olaman. Ya'ni menga hech kimning yordami kerak yo'q. Men o'zim qila olaman. Men o'zim qilaman. Buni negativ tomoni bor. Negativ tomoni bu o'sha yuqori lavozimlarda ishlaydigan direktor ayollar. Ular direktorlar bo'lishadi, ular kompaniyalarda boshliqlari bo'lishadi, ular erkaklarni mensimaydi, chunki erkak u uchun kuchsiz hisoblanishadi, chunki ayol energiyasi ajoyib energiya. Hamma narsada muvozanat bo'lishi kerak. Agar ayol energiyasida muvozanat buzilsa, u ayol energiyasi kuchayib ketadi. Kuchayib ketgandan keyin tabiiyki erkak energiyani mensimay qo'yadi. Erkak energiyani mensimagandan so'ng bu ayollar har doim yolg'iz o'tishadi. Chunki bu ayollar hammasini o'zi qiladi. O'zi qila oladi.
unga erkak kerak-ku, o'xshaganiga uchun ular hamisha yolg'iz o'tishadi. Bu negativ tomonlari. Ular o'z hissiyotlarini kuchsizlik deb hisoblashadi va ichki hissiyotlarini hech qachon erkaklarga ko'rsatishni xohlashmaydi. Ko'rsatishmaydi erkaklarga. Va ularning yonlarida erkaklar bo'lishi mumkin, lekin bu xizmat uchun kelgan erkaklar bo'ladi. Ular faqatgina kuchsiz erkaklar bo'la oladi. Bu negativ tomonga o'tib ketgan ayol. Endi bekam, ajoyib ayollar turi. Bekam, mehribon ona, oila uchun yaratilgan. Unaqa eng vaqtli turmushga chiqadigan qizlar 18-20 yoshdan 17 yoshdan, 16 yoshdan turmushga chiqib ketadigan qizlar bular shu bekalar. Ular turmush qurishni yaxshi ko'rishadi. Ular oila uchun yaratilgan. Ular dono ayollar, ular farzandlariga dono bo'lishadi. Ular o'z intuitsiyasiga ishonishadi va juda ham xotirjam ayollar hisoblanishadi. Ular ishonch, ichki ishonch bilan yashashadi. Xotirjam ayollar toifasiga kiradi. Bunday ayollarni yonida har bir erkak ko'rishni xohlaydi va bu ayollarga har bir erkak yaqin bo'lishni xohlaydi. Bu beka ayollar hisoblanadi. Beka deganda bilasizmi, juda ko'pchilikda ikkilamchi fikr paydo bo'ladi. Ya'ni beka bu nima bu? Ko'pchilik o'ylaydiki, beka ayol bu ertalabdan kechgacha uy yig'ishtiradigan, ovqat qiladigan, menga ko'p ayollar murojaat qilishadi sessiyalar bilan. Mana Rossiya tomonlaridagi O'zbekistondagi bunaqa emas, mana Rossiya tomonlaridagi ayollar o'zida xazayka, bekalik energiyasini oshirishga harakat qilishadi va bekalik energiyasini oshirish uchun ular o'ylashadiki, demak, men hozir uy ishlarini qilishim kerak. Demak, men hozir ovqat pishirishim kerak. Demak, men hozir non qilishim kerak. Shundan keyin bekalik energiyasini oshiraman deb. Bu to'g'ri. Bu oshiradi, bu to'g'ri, lekin bu yerda ham juda ham chiroyli tenglik bo'lishi kerak. O'tib ketmaslik kerak, ya'ni beka emas, xizmatkorlikka o'tib ketmaslik kerak. Chunki xizmatkorlikka o'tib ketsa, ayol o'z energiyasini negativ tomonga o'zgartiradigan bo'ladi va negativ tomonda energiya ko'p tura olmaydi bu yerda. Tergovchi ona, boshqarishni istaydigan, boshqarishni sevadigan ona, bolalarini o'z sevgisi bilan bezor, o'z g'amxo'rligi bilan bezor qila oladigan darajada, turmush o'rtog'im o'z g'amxo'rligi bilan bezor qila oladigan darajadagi ayolga aylanadi. Demak, beka degani bu nafaqat, bilasizlar, mana men sizlarga qanday tushuntiraman. O'zi butun uylarini hammasini o'zi qilmasa ham, yoniga yordamchi olsa ham, lekin uni uyiga qachon kirsangiz, har doim hamma narsa saranjom sarishta. O'zi qilmasa ham, lekin har doim uylari saranjom sarishta. Balki ovqatni o'zi qilmas, lekin uyda har doim ovqati bor. Shuning uchun beka degani bu xizmatkor degani emas. Bekani uyida faqat har doim hamma narsa joy-joyida. Bekani eng katta xislatlaridan biri, beka hamma narsani eslaydi. Bilasizmi, erkaklarda ajoyib odati bor. Qizil paypog'im qatta qoldi, oq paypog'im. Oq paypog'im qatta qoldi, qizil galstugim qatta qoldi. Beka o'shani aniq qayerda ekanligini bila oladi. Mana bu beka. Balkim uni o'zi yumagandir, o'zi dazmollamagandir, o'zi taxlamagandir, lekin nimani qayerda ekanligini bila oladi. Qaysi oila a'zosi qanaqa ovqat yaxshi ko'rishini biladi. O'zi pishirmas, lekin unga qanaqa ovqat yoqishini biladi. Bu beka hisoblanadi. Kimga qanaqa kiyim yoqishini biladi, kimga qanaqa sovg'a olishni biladi, chunki oldindan bularni hammasini kuzatib yuradi. U beka, u hamma joyda o'z bekaligini qiladi. Bu beka ayol hisoblanadi va bu ayollarga erkaklar uylanganda ular ajoyib baxtli oila qurishadi va u ayollarning farzandlari albatta juda ham yuqori lavozimlarga chiqa oladigan darajadagi farzandlar bo'ladi. Shuning uchun agar farzandlar yuqori lavozimlarda bo'lsa, demak, bu farzandlar beka ayollarning farzandlari bo'lgan. Shuning uchun o'sha beka ayollar farzandlarini, farzandlariga yaxshi ona bo'la olishadi. O'sha beka ayollar yaxshi qaynana bo'la olishadi, chunki ular kelinlarga ham o'zgacha mehr bilan kelinni yuziga qarab nima his qilayotganini tushuna oladigan darajadagi ayollar bo'lishadi. Agar sizning shunaqa qaynanangiz bo'lsa, demak, o'sha qaynanangiz beka toifasiga kiradi. Bu ajoyib ayollar.
Demak, shu yergacha sizlarga hammasi tushunarli bo'lsa, endi qaysi birlaringiz o'zingizni tanidingiz? O'zingizni taniganlaringiz bormi? Bekaga kirar ekan. Hammasidan oz-ozdan bor ekan. Buni qanday tushunish mumkin? O'zi shunaqa bo'ladi. Hamma arxetiplarda ayollarda oz-ozgina bo'ladi. Buni sababi sababi bizni har bitta insonda xuddi mana bu yerda aytilgandek 3 ta holat bo'lgandek har bitta ayolda ham mana shu 4 ta arxetip mavjud. Shu 4 ta arxetipni negativ tomoni ham bor, pozitiv tomoni ham bor. Endi 60% Pari, 40% Beka. Men tanidim o'zimni Beka ekanimni. Biznes ledi i Beka malatsi. Endi qaranglar, nima bo'lsa ham buni har doim muvozanatda ushlashga harakat qilish kerak. Ayollar juda kuchli emotsional inson bo'lganligi uchun ayol muvozanatdan tezda chiqib ketishi mumkin. Ayol muvozanatdan chiqib ketmasligi uchun ayollar texnikalar bajarishi kerak. Ayollar o'z ustidan ishlashi kerak. Ya'ni bir zumda qachon malika bo'lishni, qachon pari bo'lishni, qachon ovchi bo'lishni, qachon beka bo'lishni bila olish kerak. Bu rollarni ajoyib qilib bajara oladigan darajada bo'lish kerak. O'shanda bu haqiqiy ayol bo'ladi. O'shanda bu ilohiy ayol bo'ladi. Men ilohiy ayol deganimda juda ko'pchilik hattoki menga yozganlar ham bo'ldi. Qanaqasiga ilohiy ayol bo'la oladi? Agar siz har biringiz ayolni shaxs sifatida oladigan bo'lsangiz, unda to'g'ri. U ayol ilohiy bo'la olmaydi. Agar siz ayolni shaxs sifatida emas, hamma ayollarni bitta qilib oladigan bo'lsangiz, ya'ni ilohiy bo'la oladi. Tushuntirib bera oldimmi sizlarga? Agar siz shaxsga qaragandek qarasangiz, chunki shaxs bu inson, inson ilohiy bo'la olmaydi. Agar siz energiya o'rnida, mana shu malika, pari, ovchi, beka o'rnida, mana shu arxetiplar bilan birgalikda, mana shu holatlar bilan birgalikda oladigan bo'lsangiz, unda u ayol ilohiy ayol bo'la oladi. Men bekaman, o'zimni yaxshi anglaganman. 1.5 soat vaqtimiz. Demak, hozir sizlarga rastanovkani yana tushuntirib beraman. Rastanovkani. Siz bu rastanovkada nima qilishingiz kerak? Menga juda ko'p odamlar murojaat qilishadi. Tayyor ustoz, biz nima qilsak, mana shu toifalarni hammasini o'ziga keltira olamiz. Biz nima qilsak, biz bu toifalarni yaxshi boshqara olamiz deb murojaat qilishadi. Men shunda aytaman ularga. Shu toifalarni bir xillikda murojaat qilish uchun bu toifalarni oxirigacha tushunib yetish kerak. Ya'ni go'dak, qizcha. Qizcha bo'lish bu juda ham yaxshi. Chunki agar inson qizcha bo'lmasa, ayol qizcha bo'lmasa, u sovg'a olishni bilmaydi. Chunki katta sovg'alarni, Malibu, Captiva'larni erkak kishi qizchaga beradi. Tushundilaringizmi? O'sha qizchaga erkak kishi beradi Malibu'ni. O'sha qizchaga beradi erkak kishi Captiva'ni. Chunki ozgina, kichkina sovg'aga ham u xursand bo'lishni biladi. U minnatdor bo'lishni biladi. Shuning uchun ichingizdagi shu qizchani yo'qotmang. Ona. Ona roli agar sizda yaxshi rivojlangan bo'lsa, u holda siz farzandlaringizga ona bo'la olasiz. Chunki qizcha ona bo'la olmaydi. Ulg'aygan ham ona bo'la olmaydi. Bu karyeristka bo'ladi ulg'aygan. Ona roli, ota-ona rolidagi ayolgina farzandlarga ona bo'la oladi. Endi o'zingizga savol bering. Boya ko'pchiligingiz, boy bunaqa emas ekan, men bunaqa ekan deb aytdilaringiz. Agar siz ona rolida bo'la olmasangiz, unda sizni farzandlaringiz yaxshi rivojlanib, yaxshi buyuk insonlar bo'la olmaydi. Chunki buyuk inson bo'lish uchun sizda ona roli bo'lishi kerak. Undan keyin qizcha bo'lgim kelaveradi. Undan keyin ulg'ayish, biznes lady bo'lish uchun siz ulg'aygan rolida bo'lishingiz kerak. Biznes lady bo'lishni hamma istaydi, to'g'rimi? Biznes lady bo'lgisi keladi ayollar. Men ham bir vaqtlar rosa bo'lgim kelardi biznes lady. Xudoga shukr, bugun bitta emas, bir nechta biznesni boshqaraman.
va men bugun o'zimni biznes leydi deb ayta olaman, lekin biznes leydi bo'lish uchun ulg'aygan bo'lishingiz kerak. Ya'ni har bir xatti-harakatingizda javobgarlikni o'zingiz uchun ham, ishchilaringiz uchun ham, o'quvchilaringiz uchun ham, men o'zimda javobgarlikni o'z zimmangizga ola oladigan darajada bo'lishingiz kerak. Ulg'aygan bo'lsangiz kina, siz biznes leydi bo'lasiz. Endi shu uchalasini birgalikda ishlata olishni o'rganish kerak. Shu uchta toifani. Erimni ko'ngli boshqaga ketmaslik uchun nima qilsam bo'ladi? 18 yil yashab, eringizni ko'ngli boshqaga ketmaslik uchun siz kerakli texnikalar bilan shug'ullanishingiz kerak bo'ladi. O'z ayollik energiyangizni oshirishingiz kerak bo'ladi. O'z ayolligingizni, mana bu rollarni yaxshi o'ynay olishni bilishingiz kerak. Ya'ni hayot degan maktabda yaxshi aktyor bo'lishingiz kerak. Hayot degan maktabda yaxshi aktyor bo'la olsangiz, bu holda eringiz ham hech qayerga ketmaydi, farzandlaringiz ham siz bilan birgalikda bo'ladi, bilasizlarmi? Shunaqangi oilalar borki, shunaqangi ayollar, shunaqangi uylar borki, men shunday ayollarni taniyman, ularni katta voyaga yetgan farzandlari ham ular bilan birgalikda yashaydi. Buni sababi nimada? Nima uchun voyaga yetgan farzand onasi, ota-onasi bilan birga yashaydi? Bo'lmasam o'zini puli bor, bemalol uy olib chiqib ketib sotib olsa bo'ladi, sotib olmaydi. Onasini yonida yashaydi, chunki ona shu darajada energiyaga boyki, butun oilani o'z energiyasi bilan ushlab turadi. U onadan hech qaysi farzand ketkisi kelmaydi. Ya'ni o'z energiyasi bilan va u ona hech qachon charchamaydi. Va u onaga butun farzandlar xizmat qiladi. Bilasizlarmi? Xizmat qiladi. Demak, bu o'z onalik energiyasini to'g'ri rivojlantira olgan ayol hisoblanadi. Shu uchdan arxetip bilan, mana bu to'rtta, shu uchta xarakteristika bilan bu o'ziga bo'lgan hurmatsizlik emasmi? Erini yoqmasligi uchun artistlik qilsa, yo'qotmaslik uchun butun hayot bu maktab, butun hayot bu bitta katta kinofilm hisoblanadi. O'ylab ko'ring-da. Siz aytishingiz mumkin, bu ko'z bo'yamachilik deb o'ylashingiz mumkin, siz buni ko'z bo'yamachilik deb o'ylashingiz mumkin, lekin shu hayotni o'rgangan odam qayerda kim bo'lishni biladi? Qachon qizcha bo'lishni biladi, eridan sovg'a olishni? Qachon ona bo'lishni biladi, erining yonidagi maslahat qo'yi? Agar sizdan qizcha, ona va ulg'aygan bitta bo'lmasa, sizni eringiz ham sizdan nima istaydi? Erkak kishi qarama-qarshi jins vakillari ayoldan faqat energiya talab qiladi va bu energiya nimada bo'ladi? Sizga bir buket gulob keldimi? Oddiy ramashka agaroddan terib keldimi? Yosh qizchaga o'xshab quvoning-da. Ko'zingizda tabassum bo'lsin-da. Siz turmush o'rtog'ingizga qarab, "Voy, buncha shirin gullarni hidi. Buncha yaxshi, voy, katta rahmat sizga" deng. Keyingi safar eringiz kattaroq sovg'a olib keladi. Chunki shu narsaga shunchalik xursand bo'ldi ko'zingizdagi kulgini, qalbingizni yorishganligini, ichingizdagi mehrni ko'radi va o'sha mehr energiya hisoblanadi va mana shu mehr uchun erkak harakat qiladi. O'sha energiya uchun. Siz o'sha energiyani bering erkakka. O'sha energiya uchun erkak sizga keladi. Yoki bo'lmasa bu energiyani 18 yoshli qizcha beradi. Bu holda siz ersiz qolib ketasiz. Hamma narsa siz o'zingizda. Tanlov o'zingizning qo'lingizda. Xohlang rol o'ynang. Xohlang rol o'ynamang. U holda rolni 18 yoshli qizcha ishlaydi, o'ynaydi. Barchasini ulgurgim keladi. Men negadir yoqmagan insonga aktrisalik qilolmayman, yolg'ondan tuyuladi. Demak, sizning turmush o'rtog'ingiz sizga yoqmas ekan. Ko'ryapsizmi? Yoqmagan insonga deb o'zingiz yozdingiz. Inson psixologiyasini bilish uchun psixolog bo'lish shart emas. Inson o'zi bilmagan holda ong osti programmalarini yozib qo'yadi. Davom etamiz. Vizualizatsiya. Menga juda ko'p odamlar murojaat qilishadi. Talya ustoz, siz darsliklaringizda ko'proq meditatsiyalar bilan ishlaysiz. Meditatsiya bu yaxshi emas-ku. Talya ustoz, siz hayotda hamma darsliklaringizda hattoki sessiyalarda ham juda ko'p meditatsiyalar qilasiz. Bu musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi-ku dedim. Nima deb o'ylaysizlar? Meditatsiya musulmonchilikka to'g'ri keladimi? Kim savolimga javob beradi?
Meditatsiya. Bunga juda ko'pchilik murojaat qiladi. Tayyor ustoz, meditatsiyalar, tasavvurlar, vizualizatsiyalar musulmonchilikka to'g'ri kelmaydi. Siz inson tasavvurlari bilan ishlaysiz. Qanday etib siz musulmonchilikka qarshi chiqasiz? Degan savollar ko'p beriladi. Nima deb o'ylaysizlar? Meditatsiya. Kelinglar, biz sizlar bilan hozir meditatsiya o'zi nima ekanligini bilib olaylik-da. Meditatsiya har bir dinda o'zicha bo'ladi. Lekin meditatsiyadan tashqari har bir tanani qilayotgan ishi bo'ladi. Ya'ni har bir tana o'zi qilayotgan ishi bo'ladi. To'g'ri. Meditatsiyada mantralar aytish, meditatsiyadan boshqa xil bizlarga taalluqli bo'lmagan, ya'ni tanamizga begona bo'lgan energiyalar bilan ishlash bu yaxshi emas. Men bu narsani hech qachon yaxshi demaganman, yaxshi deya olmayman. Lekin men kurslarimda, men o'qishlarimda meditatsiya deb vizualizatsiyani aytaman. Ya'ni tasavvurni aytaman. Tasavvurni aytaman. Yaxshilikka xizmat qilgan narsalar oqlanadi. Namoz ham bir meditatsiya, to'g'ri. To'g'ri, namoz ham bir meditatsiya. Endi kelinglar, men sizlarga buni tushuntirib beray. Vizualizatsiya. Ko'ryapsizlarmi ma'lumotlarni? Tasavvuriy kuzatish va tahlil qilish bizni ongimiz har kuni million xil ma'lumotni biz sezgan va sezmagan holda tasavvur qiladi va tahlil qiladi. Ya'ni siz meditatsiya qildingiz, qilmadingiz, ongingiz baribir tasavvur qiladi. Bu sizning organizmingiz va bu buni qilayotgan vazifasi. Men sizlarga hozir mantralar haqida gapirmayapman. Men sizlarga hozir boshqa din vakillarida bo'layotgan, avvalambor hamma dinga hurmat bilan qarash kerak. Boshqa dinlarda bo'layotgan narsalarni gapirmayapman. Men sizlarga vizualizatsiya gapiryapman. Meni darslarimda qilinayotgan narsalar bu vizualizatsiya hisoblanadi. Ya'ni biz ko'zimizni yumgan holda ma'lumotlarni tasavvur qilamiz, kuzatamiz, tahlil qilamiz, biz o'zimizga kerakligini olamiz, kerak emasini olib tashlaymiz. Ya'ni live focus deyiladi. Bu mani programma hisoblanadi. Live focus ajoyib programma va men darsliklarimda vizualizatsiyalar orqali meni o'quvchilarim kutib o'tirishadi. Ustoz, bugun texnika qilamizmi deb? Bugun texnika bo'ladimi deb? Chunki meditatsiya bilan vizualizatsiya bir xil hisoblangani bilan bu bir xil narsa emas. Bizni tanamiz, bizni ongimiz har doim ming xil narsalarni vizualizatsiya qiladi. Har kuni. Agar elektroensefalograflarga solsangiz bizni ongimizni. Elektroensefalograf bu nima bu? Elektroensefalograf bu maxsus apparatlar. Apparatlarni miyaga o'rnatiladi va ular miya to'lqinlarini o'lchaydi. Elektroensefalograflarga oladigan bo'lsangiz miyani, iltimos, savodli bo'linglar. Bir kunda miya millionta vizualizatsiyani ishlatadi. Millionta tasavvurni ishlatadi. Bu isbotlangan bugungi kunda. Shuning uchun siz xohlasangiz ham vizualizatsiya qilasiz. Xohlamasangiz ham qilasiz. Demak, shunday ekan, nima uchun siz vizualizatsiyani o'z foydangizga qilmaysiz? To'g'rimi? Agar bizni ongimiz biz xohlasak ham vizualizatsiya qilsa, biz xohlamasak ham vizualizatsiya qilsa, o'zicha o'zi bir narsalar qilib yuraversa, bir fikrlarni o'ylab yuraversa, bir xayollarni o'ylab yuraversa, o'zicha o'zi nima uchun shu fikrlarni, xayollarni, taassurotlarni, ma'lumotlarni, tasavvurlarni foydamiz uchun qilmaymiz? Nega? Qaysi kitobda bu narsa mumkin emas deb yozilgan? Men bunaqa kitobni tanimayman. O'zingni ulg'ayishing uchun harakat qiladigan tasavvurlarni olish, har bir negativ narsadan pozitivni topish, ulg'ayish, o'sish, yaxshi uy bekasi bo'lish, yaxshi pari bo'lish, yaxshi ona bo'lish, yaxshi qizcha bo'lish uchun tasavvurlar orqali ichki bloklarni yechish, oq bilan qorani tanish, farqiga borish. Qaysi dinda yozilganki mumkin emas deb? Men bunaqa dinni tanimayman. Chunki yaxshilikka elta degan har bir yo'l
Bu faqat hamma dinda olqishlanadi. Biz koinotga chiqish bilan yer bilan ulanish degani meditatsiyalar yo'q. Sufilar meditatsiya to'g'ri na malades kim bo'lsangiz ham sufilar ular meditatsiya trans holatiga tushishgan. Sufilar musulmon bo'lgan, to'g'ri? Meditativ trans holatiga tushishgan. Kitoblarda yozilgan bu narsa. Lekin bugun yangi musulmonlar meditatsiyani tushunmagan musulmonlar har xil yaxshi emas fikrlarga borishardi. Misolga, to'g'ri, mantralar aytilgan meditatsiyalar to'g'ri, balkim bu mumkin emasdir, chunki bu yerda boshqa duolar, chunki mantra bu ham duo. Boshqa duolar aytiladi. Shuning uchun balkim bu to'g'ridir. Lekin agar siz tasavvuringizni hayotingizdagi yaxshilik uchun ishlatsangiz, xohlasangiz, xohlamasangiz tasavvur keladi. U holda bu faqat to'g'ri. Davom etamiz sizlar bilan. Ya'ni vizualizatsiya degani ma'lumotlarni tasavvuriy kuzatish va tahlil qilish. Siz vizual tasavvurlar vizualizatsiya orqali, meditativ usullar orqali ma'lumotlarni tahlil qilib, foydangizga ishlasangiz, bu faqatgina yaxshilikka. Bu dunyoda inson 85% o'ziga tegishli bo'lmagan e'tiqodlar bilan yashaydi. Inson o'ziga tegishli bo'lmagan e'tiqodlar bu nima bu? Nima deb o'ylaysiz? O'ziga tegishli bo'lmagan e'tiqodlar. Inson hayot kechiradi, lekin o'zini hayotini kechirmaydi. 80% inson butun hayoti davomida o'zini hayotini kechirmaydi. U hattoki nima istashini bilmaydi. Inson butun hayoti davomida o'zini predназначениясini qidirishadi. Qalb kasbini qidiradi va topa olmay o'tib ketadi. Nima bildiradi bu? Chunki u hattoki qalb kasbi nima ekanligini bilmaydi, ya'ni o'zini bilmaydi. O'zini nimani sevishini bilmaydi. Bilasizlar, menga juda ko'p insonlar murojaat qilishadi. Tale ustoz, men qalb kasbimni topmoqchiman. Qaysi qalb kasbimni tanlasam bo'ladi? Agar men sizga qaysi kasbni tanlashingiz kerakligini aytsam, unda siz o'zingiz xohlaganini qilgan bo'lasizmi yoki men aytganimni qilgan bo'lasizmi? Tabiiyki, men aytganimni qilgan bo'lasiz. Va bu nimani bildiradi? Bu o'sha odam yana bir marotaba o'ziga quloq solmaganligini bildiradi. Yana bir marotaba boshqani birovni e'tiqodi bilan yashaganligini bildiradi. 85% insonlar bu dunyoda birovlarga tegishli bo'lgan e'tiqodlar bilan yashaydi. 85% e'tiqodlar birovniki bo'ladi. Inson ongida, inson miyasida. Endi qanday topiladi qalb kasbi? O'zingizga quloq solasiz, qalb kasbini topish uchun. Faqat o'zingizga quloq solasiz, qalbingizga quloq solasiz. Agar siz hali ham qalb kasbingizni topmagan bo'lsangiz, demak siz o'zingiz bilan tanishmagansiz. O'zingiz bilan tanishing. O'zingiz bilan tanishing. Bundan tashqari, azizlarim, eng kuchli e'tiqodlar insonning hayotida insonga xalaqit beradigan e'tiqodlar hisoblanadi. Juda ko'p ayollar menga murojaat qilishadi. Tale ustoz, menga yordam bering. Meni turmush o'rtog'im tashlab ketdi. Menga yordam bering. Men shuncha harakat qilaman, pul topaman, lekin baraka yo'q. Menga yordam bering. Biznes lady bo'lib kelyapti, lekin biznesimda foiz yo'q. Menga yordam bering. Men pul topib oilamni boqishim kerak, lekin men pul topa olmayman. Men nima qilishim kerak bu narsalar uchun? Men nima qilsam, qanday qilsam, qanaqa qilib qalbga quloq solinadi, azizam? Qanday qilib qalbga quloq solinishini men sizga bitta darsda bera olmayman. 1.5 soatda o'rgata olmayman bu narsani, chunki siz hozir necha yoshdasiz? Siz shu yoshgacha o'zingizni tanimagansiz, o'zingizni bilmagansiz, hattoki qaysi biriga tegishli ekanligingizni bilmagansiz, hattoki qaysi arxetipda ekanligingizni bilmagansiz. Endi o'ylab ko'ring, men qanaqasiga sizga 2 kunlik ichida o'zingizga quloq solishni o'rgataman. Qanday? Bu mumkin emas. Bu muddat talab qiladi.
Bu texnikalar talab qiladi, bu kuzatuvlar talab qiladi. Ya'ni men sizlarni kuzatib borishim kerak. Men sizlarni ko'rib borishim kerak. Men sizlarga texnikalar berishim kerak. Bu darslardan tashqari boshqa darslarni ham berishim kerak. Qalbingizga yo'l olishni o'rgatishim kerak. Siz o'shandagina o'zingizni taniysiz. O'shandagina siz o'zingizni kim ekanligingizni tushunib yetasiz va o'shandagina qachon aktrisa bo'lishni va qachon o'zingiz bo'lishni bilib yetasiz va bular hammasi vaqt oladi. Bular bir kunda, ikki kunda o'rgatiladigan narsalar emas. Men sizlarga bir kunda, ikki kunda bor yo'g'i mana bugun 2 soatdan beri mana salkam 2 soat bo'lyapti. 2 soatdan beri men sizga bugun faqatgina arxetiplar haqida dars berdim. O'zlikni topish esa juda ham chuqur, asrlar mobaynida sir saqlangan bilimlar hisoblanadi. Asrlar mobaynida chunki o'zlikka yo'lni qadimda zodogonlar bilgan, boylar bilgan, chunki ularga yoshligidan o'zligini tanishga o'rgatishgan. Oddiy insonlardan bu bilimlar sir saqlangan. Oddiy insonlar qalbiga yo'l topolmagan, ular boshqalarini dasturlari bilan yashashgan, chunki boshqalarini dasturlari bilan yashagan insonni boshqarish oson. Ular oson boshqariladi, chunki ularning o'z fikri yo'q. Ularning o'z tushunchasi yo'q. Ular nima xohlashini bilmaydi. Bu odamlarni boshqarish oson bo'ladi. Shuning uchun insonlarni boshqarish uchun bu juda kuchli bilimlar sir saqlanib kelgan. Azizlarim. Azizlarim. Agar sizlarga hozir hammasi tushunarli bo'lsa, o'zingizni arxetiplaringizni bilib olgan bo'lsangiz, o'zingizni holatlaringizni bilib olgan bo'lsangiz, u holda meni sizlarga maslahatim. O'zingizni hozir ham oila, bu ham turmush o'rtog'im deb yashaymiz. To'g'ri. Chunki biz o'zimizni hayotimiz bilan yashamaymiz. Endi kelinglar biz sizlar bilan ajoyib bir texnika qilamiz. Texnika qilishga tayyormisizlar? Agar tayyor bo'lsalaringiz, biz sizlar bilan hozir ajoyib texnika qilamiz. Chunki texnika bu bizni ong ostimiz. Mana bular esa bu bizni ong ustimiz. Ya'ni ongimiz. Texnikalarda biz chuqurroq kiramiz, ong ostiga kiramiz. Albatta. Молодцы. Молодцы. Demak, tayyor ekansizlar. Kelinglar, agar tayyor bo'lsalaringiz, ha, tayyor bo'lsalaringiz, kelinglar birgalikda sizlar bilan ajoyib bir texnika qilamiz va siz o'zingizni qanchalik ayol ekanligingizni tushunib yetasiz. Qanchalik ayolsiz. Ko'zlarimizni yumamiz, chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Yana chuqur nafas olamiz. Havo chiqaramiz. Qarshimizdan energetik sharni tasavvur qilamiz. Energetik shar qarshimizda. E'tibor bering. Qanaqa rangda tovlanyapti? Energiyadan yaratilgan shar qanday rangda tovlanyapti? O'zingizni bo'sh qo'ying. Chuqur nafas olib havo chiqaring. Ongingizni fikr xayolingizni qo'yib yuboring. Fikr xayollarni xuddi kimyangizga bog'langan shariklardek tasavvur qiling. Shariklarni qo'yib yuborasiz. Fikrini to'xtatasiz. Fikr to'xtadi. Ong tinchlangan. O'zingiz tinch va sokin holatdasiz. Qarshingizda energetik sharni tasavvur qiling. Energiyadan yaratilgan shar. Endi esa
Bu energetik şarını biz başımız uzra turganini tasavvur qilamiz. Bizning başımızın tepasida şu energetik şar turganini tasavvur qilamiz. Energetik şarını asta tanamızga kirgizamiz. Tanamızga kirganini tasavvur qilamiz. Başımızdan kirdi. Mana energetik şar bizning başımızda. Endi esa energetik şar pastga qarab ketyapti. Mana energetik şar bizning tomog'imizda turibdi. E'tibor bering. Tomog'imizda energetik şar turibdi. Energetik şar pastga qarab ketyapti. Bizning yuragimizda turibdi energetik şar. Yuragimizda. Endi esa energetik şar yana pastga qarab ketyapti. Mana bizning kindigimizda turibdi. Kindigimizda energetik shar. Tanamiz ichida. E'tiborni tanangizning ichiga qarating. Kindigingizda, qorningizda energetik sharni tasavvur qiling. Energetik shar yana pastga qarab ketyapti. Pastga. Mana sizni jinsiy ayollik organlaringiz. Jinsiy organlaringizga qarab energetik shar kirganini tasavvur qiling. Jinsiy organlarga. Endi esa o'zingizni bo'sh qo'ying holda jinsiy organlaringizdagi energetik sharni kuzating. Nima ko'ryapsiz? Nima bor jinsiy organlaringizda? Kimdadir negativ energiya. Kimdadir loyqasimon suv. Kimdadir yaxshi emas, hattoki hid ham bor. Yaxshi emas hid. Jinsiy organlarimizga e'tiborni qaratamiz. Hattoki jarohlik yo'llari ham bo'lgan ekan. Endi esa xayolan o'zimizga savol beramiz. Qanchalik ayolman? Yig'lagisi kelgan odam bemalol yig'lasin. Ko'z yoshlarini chiqarib tashlaylik. Qanchalik ayolmiz? Endi esa energetik sharni soat strelkasi bo'yicha aylanayotganligini tasavvur qiling. Sizni jinsiy organlaringizda energetik shar soat strelkasi bo'ylab aylanganligini, jinsiy organlaringizdan barcha qoramtir negativ energiyalarni o'z ichiga xuddi pilisovga o'xshab yutib yuborayotganligini tasavvur qiling. Energetik shar o'z ichiga barcha negativ energiyalarni xuddi pilisovga o'xshab tortib yutib yuboryapti. Soat strelkasi bo'yicha aylanib, barcha negativ energiyalarni olib, o'z ichiga yutib yubordi. Endi esa energetik sharni tanamizdan chiqqanini tasavvur qilamiz. Tanamizdan energetik shar chiqdi. Va shu holatda zudlik bilan yer tubiga kirib ketdi. Endi e'tiborni jinsiy organingizga qarating. Qanaqa o'zgarish bor? Nima ko'ryapsiz? Birinchi ko'rgan tasavvur bilan hozirgi tasavvurni o'rtasida farq bormi? Juda ko'pchiligingizda farq bor. Boyagidan ko'ra yorishgan. Kimdadir tiniq suv bor.
juda ko'pchilik suv ko'ryapti. Toza energiya. Endi esa bizni ayollik energiyamizni shu yerdan boshlanayotganligini tushunib yetaylik. Shu yerda bizni jinsiy organlarimizda ayol boshlanadi. Shu yerda bor ayol. Shu yerda biz o'z ayollik energiyamizni oshiramiz. Ayollik energiyasi toza bo'lgan ayol, sog'lom ayol bo'ladi. Ayollik energiyasi toza bo'lgan ayol baxtli yor bo'ladi, baxtli rafiqa bo'ladi. Chunki qarama-qarshi jins vakillariga ayol energiyasi kerak. Agar sizni ayol jinsiy organlaringizda energiya bo'lmasa, yoki bo'lmasa, boya siz ko'rgan yaxshi emas energiya bo'lsa, bu holda qarama-qarshi jins vakillari bu ayoldan hech narsa ololmaydi. Erkaklar yashashi uchun, o'sishi uchun, ulg'ayishi uchun energiya kerak. Farzand bo'lishi uchun, farzand muhabbat ila katta bo'lishi uchun energiya kerak, ayol energiyasi. Hattoki yaqinlarimiz uchun ham ayol energiyasi kerak. Va ayol energiyasi shu yerda joylashgan. O'zingizga e'tibor qarating. Nima his qilyapsiz hozir? Energetik sharimiz negativ energiyalarni olib tashlagandan keyin nima his qilyapsiz? O'zingizni bo'sh qo'ying. Men ayolman deng. Ayolman. Ayol bo'lish bu juda katta sharaf. Juda katta sharaf. Chunki faqatgina ayol energiyasida hamma narsa turadi. Oila, farzand, turmush o'rtoq, hammasi ayol energiyasida turadi. Demak, ayol energiyasida dunyo turadi. Qanchalik katta sharafga ega ekanligingizni tushunib yeting. Ayol. Endi esa chuqur nafas olib, havo chiqarib, ko'zingizni oching. Yaxshi emas holatlarni ko'rdim. Yaxshi emas edi. Ha, juda ko'pchilikda ha, energiya yo'q, juda ko'pchilikda bo'shlik, juda ko'pchilikda negativ energiya bor edi. Hattoki og'riqlar bor edi. Ayol energiyasini ustida ishlash kerak. Ayol energiyasini oshirish kerak. Chunki ayolda butun oila turadi. Demak, har bitta oila bitta ayolda tursa, ayolda dunyo turadi. O'ylayapsizlarmi? Ayol qanaqangi katta sharaf ayol bo'lish. Qanaqangi katta sharaf o'z energiyangizga to'la bo'lish. Qanaqangi katta sharaf o'z energiyangizni to'g'ri taqsimlash, to'g'ri berish, to'g'ri olish. Chunki ayol energiya beradi. Erkak esa moddiy hayotni yaratadi. Lekin erkak moddiy hayotni yaratishi uchun ayol energiyani berishi kerak. Ayol energiyani bera olmasa, erkak moddiy hayotni yarata olmaydi. Chunki moddiy hayotni erkak ayol energiyasi orqali yaratadi. Siz o'zingizni
ayol energiyangizni oshirsangiz, siz o'zingizni ayol energiyangizni taqsimlashni o'rgansangiz, siz o'zingizni ayolligingizni oshirsangiz, u holda hamma hayotingiz, butun dunyo sizning oldingizda ajoyib, go'zal shakllarni oladi. Azizlarim, mana o'zingiz ko'rdingiz. O'zingiz o'zingizni ko'rdingiz. O'zingiz o'z energiyangizni ko'rdingiz. O'zingiz ichingizdagi holatlarni ko'rdingiz. Ya'ni bu siz edingiz. Endi o'zingizga savol bering. Men qancha yana shu holatda yashay olaman? Shu holatda yashay olishga qanchalik tayyorsiz? Qancha yashay olasiz shu holatda? Balkim aslingizga qaytish vaqti kelgandir. Asl ayol mansabiga, lavozimiga, sharafiga munosib vaqtingiz kelgandir. Bu bir dona texnika, azizam. Bor yo'g'i bir dona texnika. Ko'rdik, ko'rganda ham juda zo'r ko'rdik. Ayollar, azizlarim, demak, agar o'z ayollik energiyangizni oshirishni istasangiz, ayol energiyasini oshirib, biznes lady bo'la olishni istasangiz, dono ona bo'lishni istasangiz, sevimli yor bo'lishni istasangiz, turmush o'rtog'ingizni qirol lavozimiga chiqarishni istasangiz, turmush o'rtog'ingizdan Malibu Captiva olishni istasangiz, u holda men sizlarni ayollik energiyasi sirlari deb nomlangan kursimga taklif etaman. Ayollik energiyasi sirlarida sizlar xuddi hozir qilgan texnikalarni juda ko'pini 2 oy mobaynida qilasizlar. 2 oy men sizlar bilan ishlayman. Chunki transformatsiya vaqti 2 oy bo'ladi. Ya'ni o'zgarishni xohlash 2 oy muhlat oladi. Men sizlar bilan 2 oy birgalikda ishlayman. Biz juda ko'p texnikalar qilamiz. Juda ko'p vizualizatsiyalar qilamiz. O'z ayollik energiyamizni oshiramiz. Biznes lady bo'lishni o'rganamiz. Dono ona bo'lishni o'rganamiz. Sevimli rafiqa bo'lishni o'rganamiz. Axir, Afrodita, Tomarislar ham ayol bo'lgan-ku, to'g'rimi? Biz ham o'z ayolligimizga qaytishni o'rganamiz. Ayollik sirlarini shu 2 oylik kursda o'rganamiz. Bu texnikalarni siz boshqa yerda topa olmaysiz. Sababi bu texnikalarni 90% ini men o'zim yaratganman va bularni yaratganligimni ham tekshirib ko'rib, o'zimda tekshirib, undan so'ng mijozlarimda tekshirib, natijalarini ko'rgan holda bu texnikalarni qadimdan buyon sir saqlangan bilimlar bilan birgalikda sizlarga berishga tayyorman. Va barchangizni taklif qilaman. To'g'ri, kurs onlayn bo'ladi. Yo'q, kurs onlayn bo'ladi. Sababi men sizlarni energetik his qilishim kerak. Energetik his qilishim kerak. Agar men sizlarni energetik his qilmasam, men qanday sizlarga yordam bera olaman, to'g'rimi? Shuning uchun kurs onlayn bo'ladi. Onlayn faqatgina onlayn kabinetlarda bo'ladi va onlayn kabinetlarda biz sizlar bilan birgalikda ajoyib texnikalar qilamiz. Ya'ni ong bilan ishlaymiz. Mana bunaqangi mashqlar orqali ong osti bilan ishlaymiz. Tasavvurlar orqali qachonki birgalikda bo'lsa, juda katta natijaga erishadi. Ong bilan ong osti mashqlari birgalikda kelganda natija juda ham katta bo'ladi. Shuning uchun sizlar bilan birgalikda ayol energiyasini, ayollik sirlari kursida bu mashqlarni qilib yuqori natijalarga chiqasizlar. Men hamma o'quvchilar natijaga chiqishadi. Agar harakat bo'lsa, har doim natija bo'ladi. Shuning uchun meni yagona vazifam o'quvchilarimni natijaga olib chiqish. Bu yerda sizlar o'zingiz ko'rganingizdek ajoyib texnikalarni o'rganasiz. Keyinchalik bu texnikalar bo'yicha
boshqalarga yordam bersangiz bo'ladi, opa-singillaringizga yordam bersangiz bo'ladi, yoki bo'lmasa mijozlaringizga yordam bersangiz bo'ladi. Psixologlar uchun ham bu kurs juda ham foydali bo'ladi, chunki psixologlarga ham oid darsliklar bu yerda ko'p bo'ladi. Ya'ni bu yerda sizlar ham o'z energiyangiz bilan ishlashni, ham boshqalarga foyda keltirishni o'rganasizlar. Kurslar haqida batafsil ma'lumotni kurs haqida ha albatta zapis beriladi, sizlar ha sertifikat beriladi, albatta. Sertifikat beriladi, zapis beriladi. Sizlar zapisni bemalol ko'ra olasizlar. Yozma ravishda zapislar beriladi. Bizni o'zimizni kabinetlarimiz bor. Kabinetlarimizda zapislar bor. Mana hozirgi kunda 200 dan oshiq o'quvchimiz bor. Hammasi bemalol darsliklarni ko'rib, qaytarib, darslarni qilib yurishibdi. Shuning uchun kurs bo'yicha batafsil ma'lumotlarni, programmani kim orqali kelgan bo'lsangiz, adminlar orqali keldingizmi? Yoki bo'lmasam boshqa odamlar orqali keldingizmi? Kim sizlarni taklif qilgan bo'lsa bu kursga, shu kurs o'sha insonlar orqali siz kurs haqida ma'lumotlarni batafsil bilishingiz mumkin va bu 2 oy vaqtda biz siz bilan birgalikda ishlaymiz. Ya'ni birgalikda chuqur bilimlarni o'rganamiz. Chuqur bilimlarni. Siz hozir olgan narsa bitta darsda berildi. Endi tasavvur qiling, agar siz 2 oy muddat shunday bilimlarni olsangiz, qay darajada o'zgarasiz? Shuning uchun sizlarni o'z ayollik sirlari kursimga taklif etaman. Azizlarim, barchangizni qalban quchib, qalban sevib, ertangi darsda kutaman, chunki ertaga ham sizlar uchun ajoyib darslik tayyorlaganman, ajoyib texnikalar bor va albatta hammangiz ertaga ajoyib darslikka keling va undan so'ng kurslar haqida aytgandek, kurslarni narxi o'zgaradi. 7-chislodan kurslarni narxi oshadi, kursimizni narxi 7-chislodan oshadi. Shuning uchun agar haqiqatdan ham kelish niyatingiz bo'lsa, bu holda hozirning o'zidayoq bu kursga yozilishingizni maslahat beraman, chunki 7-fevraldan keyin kursning narxi oshadi. Barchangizni qalban quchib qolaman. Sog' bo'linglar.